خلق الأشياء بقدرته وبنور الحكمة صورها Juda oson ikki harakatimiz bor. Qila olsangiz 20 lira beramiz. Rozimisiz? Mayli, roziman. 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 Xo'p, ilk harakatni tushuntiraman. Qo'llaringizning kafti tizzangizga tegadi. Qo'llarimning kaftimi? Xuddi shunday. Bo'ldi. Xuddi shunday. Biroz egiling. To'g'ri. Xuddi shunday. Tizzamgami? Xuddi shunday. Biroz egiling. Bo'ldi. Xo'p, endi ikkinchi harakatda tizzalaringiz, kaftlaringiz va peshonangiz yerga tegadi. Kaftlaringiz va peshonangiz bo'ldi. Aynan shunday. To'g'ri bajarildi. Shundaymi? Ha, shunday, yutdingiz. Bu qadar oson, ya'ni. Bo'ldi. Bu qadar oson. Mana pulingiz, sizning mukofotingiz. Marhamat oling. Tashakkurlar. Sanab ko'ring, to'g'rimi? Xo'p, mayli. Marhamat, Mert. Katta rahmat. Aytgancha, namoz o'qiysanmi, Mert? Yo'q. Namoz o'qimaysan? Yo'q. Namoz o'qiyman. 5 vaqtmi? 5 vaqt o'qimayman, ammo jumalarga boraman. Taroveh bo'lganda tarovehga boraman. Har doim qilaman deya olmayman, ammo ba'zan qilaman. Namoz o'qiysanmi? Ha. 5 vaqtmi? 5 vaqt bo'lmasa ham qilishga harakat qilyapman. Namoz? Namoz qilmayman, ammo jumalarga boraman. Juma namozlariga, lekin bizga 5 vaqt farz, kunlik 5 vaqt. 5 vaqt o'qiy olmayman. Xo'p, 20 lira uchun bu harakatlarni qila oldik. Alloh rizosi uchun nima uchun bularni qila olmaysan? Juda o'rinli savol, lekin buning javobini men ham bilmayman. Qilishni istayman, ammo ba'zida bo'lmaydi, qila olmayman. Vaqtim bo'lganda, vaqt kelganda, vaqtim boricha qilishga harakat qilaman, qo'limdan kelgancha. Ammo lekin vaqtni yaratgan ham Alloh. Qarang, vaqtni yaratgan ham, bizga bergan ham Alloh, lekin biz vaqtim yo'q deymiz. Bu to'g'rimi? Albatta yo'q. Shuncha narsaga vaqt ajrata olayotgan ekanmiz. Namozga ham vaqt ajratishimiz kerak. Yana juda ham oson. Ikkita harakat, osongina ikkita harakat. Yana shu takrorlanib turadi. Eng ko'pi bilan 10 daqiqa vaqtingni oladi. Hatto juda tez o'tib ketadi. Alloh rizosi uchun albatta qilishga arziydi. Nima uchun o'qimayapmiz unda? Bilmayman. Yana pulni misol qilaylik. Sizga aytsamki, yana bir marta yotib tursang, 1 million TL beraman desam, u yerdan qaytib turasizmi? Yo'q. U holda Alloh bizga jannatni va'da beryapti. Nima uchun uning huzuriga bormaymiz? Bu suhbat menga juda ham qattiq ta'sir qildi. Men juda ham uyaldim. 20 lira uchun qilaman, jannat uchun qilmayman. Inson uyaladi. Aynan. Rostdan ahvolimdan uyalyapman. Og'a, bu 20 TL'ni qaytib berishni his qilyapman. Vallohi. Juda uyalyapman. Siz shunday gaplarni aytdingizki, jiddiy aytayapman. Uyatni his qildim. Ham pul insonga nima desam ekan, nafsiga xush keladi. Buni nima desak ham baribir tan olishimiz kerak. Inshaalloh bu 5 vaqtni boshlashingizga vasila bo'ladi. Inshaalloh. Endi bismillah deb boshlasak qanday bo'larkan? Juda yaxshi bo'ladi. U holda peshin namozdan boshlaymiz. Namoz o'qishni boshlayman, jiddiy aytayapman. Bugungi kundan keyin hattoki so'z beraman kameraga. Mashaalloh, juda yaxshi bo'ladi. Biz juda xursand bo'lardik. Shu on o'zimni juda ham noqulay his qilyapman. Bu suhbat manfaatli bo'ldi. Tashakkurlar. Arzimaydi, sizga ham rahmat. Bu videoni ulashsak bo'ladimi? Albatta. Mana shu yerdan kiramiz va obuna bo'lamiz va like bosamiz. Birodarlar, omon bo'linglar.